Sinfdoshim Guli Asal xotirasiga. U sinfimizda iqtidorli qiz edi. Matematikani juda yaxshi bilardi. Men har doim undan ko'chirardim. Olgan 4-5'im uniki edi. Oxirating obod bo'lsin, Guli sinfdosh. Sen hisobni bilarding, sen betobni bilarding, hammaga qayisharding, sen savobni qilarding. Betoblarning hammasi o'lmas edi-ku Guli. Men qattiq betob edim, senmas edi-ku Guli. Yoki mendek chidading, tishni tishga qo'ydingmi, oxir chidolmadingmi? Boy chechakdek so'ldingmi? Rustam ketdi, sen ketding. Shahnoz ketdi safingda, bugun maysalar o'sdi uchalangning qabringda. Yosh qoldi farzandlaring, ilmi senga o'xshasin. Boshqa yana ne deyin, ular 100 yil yashasin. Bo'g'zimga tiqilgani sof do'stlar ketib borar. Yozaman marsiyalar, cho'kkan qalb cho'kib borar. Balki jannat sinf bo'lar oxiratda hammaga, qiyomatli do'st bo'lar sinfdoshi bandaga. Sen hisobni bilarding, sen betobni bilarding, hammaga qayisharding, sen savobni qilarding. Guli.